Nexia so'ragan obunachilarimizga Mokro Asfalt rangdagi Nexia 2016-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, yaxshi holatda, Dons motor, kraskasi toza deb o'tiribdilar. Rul qo'yilgan Medjugar pult, poliglar qilingan avtomobilga 40 000 km yo'l bosgan. 7300 dollar narxini so'rayaptilar. Variantga ham kelishsa bo'lar ekan. Nexia Dons. Damas so'ragan obunachilarimizga jemchuki rangdagi Damas 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, yaxshi holatda poliglar tashalgan, selofanlarni kiydirib qo'yibdilar, orqa holatlari ham qirilib ketmagan, tak holatlari 63 000 km yo'l bosgan avtomobil, 5400 dollar narxini so'rayaptilar, kraskasini toza deb o'tiribdilar, propan gaz balon qo'yilgan, yaxshi holatdagi Damas. Lasetti so'ragan obunachilarimizga 2-chi pozitsiya Lasetti 1.8 motori 11-yilda ishlab chiqarilgan, chixolla qilingan, yaxshisidan poliglar linonim, metan gaz balonlari bor, 90 000 km yo'l bosgan avtomobil. 8 000 dollar narxini so'rayaptilar, balonlar yangi qo'yilgan deb o'tiribdilar. Yaxshi holatdagi Lasetti 1.8 motor. Prado so'ragan obunachilarimiz bor edi. Qora rangdagi Prado, Burzellik modelidan 2013-yil dekabr oyida chiqqan avtomobil, yaxshi holatda. 60 000 km yo'l bosgan avtomobil, 207 motori, 45 000 dollar narxini so'rayaptilar. Boshqa Prado bo'lsa, barter qilamiz deb aytdilar. Matiz Bes so'ragan obunachilarimizga Matiz Bes oq rangda 2011-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, yaxshi holatda. 235 000 km yo'l bosgan, metan gaz balonlari bor. 3400 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Matiz Bes. Captiva xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimiz bor edi. Jemchikuyi rangdagi Captiva 2011-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, chixolla qilingan, poliglar qilingan avtomobilga yaxshi holatda qaralgan, 160 000 km yo'l bosgan avtomobil. Bittagina kapotchasiga tigina kraskasi bor dedilar. Strashno emas, ichkariga o'tib ketmagan, yuzaki sepilgan dedilar. 12 500 dollar narxini so'rayaptilar, balonlari ham yaxshi holatda. 3 motor abiyomda, Captiva 2. Cobalt Euro 2-chi pozitsiya avtomat korobka qora rangda, Ravon emblemasi bilan kelgan avtomat, oldin stiklopodyomniklari bor, orqa gusenichni tushiriladi. 3900 km yo'l bosgan avtomobil, 12 000 dollar narxini so'rayaptilar. Avtokredit qilib ham kelishsa bo'lar ekan. Cobalt avtomat. Nexia so'ragan obunachilarimizga Nexia 2 2015-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, oq rangda, balonlari ham yaxshi holatda. 121 000 km yo'l bosgan avtomobil, stiklopodyomnik bilan tushiriladi oynalari. Maytaforlar qo'yilgan, tablolar pasvetka qilingan, chiroyli qilib. Konsonerlari bor. 5900 dollar narxini so'rayaptilar, propan gazda yurgan, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Nexia Sons. Gentra olmoqchi bo'lgan obunachilarimizga Gentra 3-chi pozitsiya avtomat korobka, yangi avtomobil, Optimum Plus variantida, kojinli rul, abagrev sidenkalari bilan 2019-yil noyabr oyida chiqqan, 29-noyabrda shot spravka olgan avtomobil, 2800 km yo'l bosgan avtomobil, 12800 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Nexia
3 so'raganligi, 2-pozitsiya Nexa 3, 2017-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, mexanika korobka, 2-pozitsiya yaxshi holatda balonlari ham. Metan gaz balonda yuragan mashina, 42 000 km, 6700 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Nexa. Captiva so'ragan obunachilarimizga qora rangdagi Captiva 2 2011-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, avtomat korobka, yaxshi holatda, poliglot tashalgan, chuqurlar qilinmagan ekan mashinaga. 108 000 km yo'l bosgan, 14500 dollar narxini so'rab o'tiribdilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Captiva. Niva so'ragan obunachilarimizga Niva 1985-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, yaxshi holatda, chuqurlar qilingan, poliglot qilingan avtomobilga, metan gaz balonda yurgan avtomobil, yaxshi holatda, 110 000 km yo'l bosgan, texod bo'lgan avtomobilga, balonlar yangi qo'yilgan, motorlar yaxshi holatda, tax holatlari ham yaxshi. 45 million so'm narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Niva. Nexa 3 avtomobili 4-pozitsiya avtomat korobkada 2019-yilda ishlab chiqarilgan, o'zining diskalarida balonlari yaxshi holatda, chixolla qilingan, poliglot qilingan avtomobilga navorotlar qilingan, mejgar pultlari bor. 34100 km yo'l bosgan avtomobil, zapaska balonlari turibdi, demokrat kulishlari bilan birga 9200 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Nexa 3. Captiva so'ragan obunachilarimizga qora rangdagi Captiva 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 2.4 motori, avtomat korobka, balonlari yangi. İçki holatlari ham yaxshi holatda, poliglot yaxshisidan tashalgan, 61 000 km yo'l bosgan avtomobil, 25500 dollar narxini so'rayaptilar, naqd pulga deb o'tiribdilar. Sotishlarining sababi inomarka olayotgan ekanlar. Captiva 4 avtomat korobkasidan. Juguli 2101 avtomobili yaxshi holatda, oq rangda, chixolla qilingan, poliglot qilingan, baribir chixol qo'ysa yaxshi bo'ladi, yaxshi chixolda, motorlari yaxshi holatda dedilar, antifrizda yurgan mashina, texod bo'lgan, balonlari o'rta hol, 1981-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 16 million so'm narxini so'rayaptilar, metan gaz balonlari bor. Juguli 2101 C200 Mercedes yaxshi holatda, 2000-yil ishlab chiqarilgan avtomobil, avtomat korobkada, lyuklari bor, magnitofonlar qo'yilgan, kolonkalar qo'yilgan dedilar, 157 000 km yo'l bosgan avtomobil, 10 500 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beradilar. Mars. Malibu 2 qora rangda, 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, 2.4 motori, lyuklari bor, panoramli tom, 22 000 km yo'l bosgan avtomobil, avtomat korobkada, 27 000 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib berayekanlar. Malibu. Vaz 2106 avtomobili 1992-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, yaxshi holatda, navorotlar qilingan, yaxshi qaralgan avtomobilga, motor 011-niki qo'yilgan dedilar. 2300 dollar narxini so'rayaptilar, balonlari ham yangi,
yana kelishtirib arzon qilib beriladi. Vaz.